O'tgan safar bizdan krossovka olib, Osiyo bo'yicha kamarni yutib keldingiz. Endi buni olsangiz, Xudo xohlasa, UFC'larda ko'ramiz sizni, aka. Bir minut. Bu aka, krossovka rosa ko'p ekan, a? Zo'rligini. Aka, menimcha bu yerda siz bop krossovkalarimiz yo'q. Shuning uchun, aka, vaqtimizni olmasangiz. Mayli, aka. Xo'p, uzr. To'xtang. Menman sotuvchiga edim. Xohlagan krossovkasi tanlab olavering mana shu yerdan. Rahmat, aka. Yaxshi inson ekansiz. O'g'il aka, Ramazon hurmatidan sizga hadya aka. Kelib xohlagan tanlab oling. Mana shu yerda bor. Krossovkani pulini men beraman. Odam turishiga qarab muomala qilmang, tushundingmi? Akalar, oramizda shunaqa insonlar yo'q emas. Odamni turishiga qarab muomala qiladi. Bizni do'konda unaqa muomala ketmaydi. Bizni krossovkalarimiz 50% chegirmada, xohlaganingizni tanlab olasiz. Ushlagan krossovkangizni 350 ming so'mdan olishingiz mumkin. Sog' bo'lasiz.